Qaysi modda metall kristal panjaraga ega? Demak, variantlarni ko'ramiz. Metall kristal panjara bo'lishi metall modda bo'lishi kerak. Metall modda odatda faqat metalldan iborat bo'lsa, oddiy modda bo'lsa, metall modda hisoblanadi va metall kristal panjaraga ega bo'ladi. Demak, mis bu yerda metall, mana faqat metalldan iborat oddiy modda. Bu metall modda hisoblanadi. Metall kristal panjaraga ega. Boshqa variantlarni ham ko'ramiz. Mana bu yerda metall hamda metall mas bor. Demak, metall va metall mas orasida ion bog' bo'ladi. Ion bog' bo'lgandan keyin demak bu ion modda. Metall modda emas, ion modda. To'g'ri kelmaydi. Bu yerda metall yo'q, faqat metall masdan iborat. Demak, bu metall modda emas. Tarkibida metall bo'lmasa, metall modda bo'la olmaydi. Bu molekulyar modda. Bu yerda tarkibida metall yo'q, demak, metall modda bo'la olmaydi. Bu atomar modda. To'g'ri javob B variant.